Bismillahir rohmanir rohim. Aziz ko'rguchilar, nomi Xudo biroz o'sha o'g'loqki necha yil oldin shu kattakorlar aytdi, shu bir yaxshi yaxshi o'g'loq, zo'r zo'r o'g'loqlar bo'ladi dedi. O'sha xotiratlarni meni o'z nazarimga shu ro'z Hoji sohibning otlari va basavoriy muhtaram Shohnovoz pahlavon Qaysoriy o'sha xotiratlarni necha yil ilgari xotiratlarni shu ro'z zinda qildik. Bizlar peshin ta'tiliga kelib edik bu yerga Hoji sohibning manziliga baxotir sarf taom uchun. Sonra ketkinimizcha Hoji sohib muhtaram bizlarga bir duo berdi. Aytdilarki, inshaallohki oxir o'g'loq sizlarni nasiblaringiz bo'lsin dedi. Hoji sohib muhtaram, men tanishtiraman sizlarga. Hoji sohib muhtaram, muhtaram Hoji sohib Muhammad Nabiy Rahmonini otalarida qariyadori shu mantiqada, arbobi shu mantiqa. Hoji sohib muhtaram, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ko'p bala muborak bo'lsin sizga bir o'zi oxir o'g'log'i. Shukur fazli Xudo shu imoratni nimasiga bizda ko'p shukur qilamiz. Imoratda mana almiyat, oromli, shukur alhamdulillah duoy saringizdan mana bu hamma urgandan rozimiz. Imoratda hamma urgandan rozimiz. Masalan, Chek qo'mondonlik, ulusvoliy yo istixborot. Shukur fazli Xudo ko'p oromli, mana bu o'g'loq har shoqi borib masalan bo'lib to'xtabdi, shukur alhamdulillah. Shu oromlikdan bo'lib to'xtabdi. Ana duo qilsangiz ko'pdan ko'p yaxshi, ana bachalar shavq qilibdi. Otga Hojinavi katta o'g'limizdi. Duo qilsangiz ana shundoq otbozlikka shavq qilgan bizlarni ota bobolarimizga ham qadimdan ham oti bor edi, bildingizmi? Shukur alhamdulillah. Salomat bo'ling. Hoji sohib, bu bois iftixorki sizni farzandi, sizni bolangiz bir o'z ota bobosini tarixini bir o'z mamlakatimizga zinda qilib to'xtabdi va xotirki bir nechta ot olib birga asrashi uchun. Hoji sohib muhtaram, aytsangiz bo'ladimiki, Hoji sohib qachondan beri birga ot asraydi? Otgani bizlarga duo qilsangiz inqilobdan ilgari ham bor edi. Masalan, otalarimizga avvaldan ham oti bor edi. Sonra shu inqilob bo'lganga otlar yetib edi, shuni o'g'lon-mo'g'lon yetib edi inqiloblarga. Shukur alhamdulillah hali ko'p oromli, mana shu imorat kelgandan beri ko'p almiyat, oromli. Shabroz shukur yuring, qayerdan kelasan, qayerga borasan bu gap yo'q, yo bundoq bundoq gap yo'q, inshaalloh shukur ko'p oromli. Oromli bo'lgandan beri o'g'limiz shukur otga shavq qilib ot olibdi. Salomat bo'ling aziz ko'rguchilar, mana qismi ko'rasizlar, bizlar biroz mana bir o'g'loqni ham olib keldik. Oxir o'g'loqni joizasiga ham avval oxirni tayinladik, biroz ikki oxir bo'ldi o'g'loqqa. Avval oxirda Shohnovoz polvon basvoriy asbi Samanda Sitora va oxir oxirda Shohnovoz polvon basvoriy asbi Samanda Almos jo'rga eshittirib, ona ko'rasizlarki biza joizani ham olib keldik. Ko'p bala joiza naqdi va g'ayri naqdi ham Shohnovoz polvonga taqdim qildilar, ihdo qildilar. Hoji sohib muhtaram, bir jahon tashakkurki mana yertamnamdan beri bizlar shu yerga kamanga keldik, mehmonnavozlik qildingizlar. Bundan ko'p bala bizlar minnatdormiz. Tashakkur sizlarning kelganlaringizdan ham shukur. Mana ulusvoliy Qaysarni ko'zingiz bilan ko'rdingiz, shukur almiyat, orom. Shukur bu yerga turk, tojik yo o'zbek yo pashtun yo'q. Shukur hamma bir birodardek yashaydi duo qilsangiz. Ana ko'p shukur, ko'pdan ko'p rozimiz bizlar shu vaqt almiyatdan, hamma hisobdan. Tashakkur qilamiz kelganingizdan. Salomat bo'ling.